Hammaga salom, sizlar bilan Alisher EBC5 kanalda yangi videoga xush kelibsiz. Do'stlar, uzr so'rayman, kanalimda bir oydan beri video yo'q. Bugundan boshlab chiqishni boshlaydi. Bugun do'stlar Hello Nightport degan o'yinni birgalikda o'ynaymiz. Ya'ni salom qo'shni degan o'yinni kanalimda boshladik. Sizdan like bosishingizni so'rayman. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qiziqarli videolarni ko'rishingiz mumkin. Kanalimda boshladik. Akt 1-chi to'p. Topni tepmoqchi. O, boshqarishimiz mumkin. Mana ketdik, tepamiz, tepamiz. Zarurmi shuni tepish? Hop, ketdik. Charchadi. Oy. U janjal bo'lyapti. Bizni ko'rdimi? Sekinlik bilan boryapti. Bu qarimiz. Voy voy, sapal. Kim? Kimdir qamab qo'ydi? Voy voy. U qochish kerak, qoch. Voy. Bizni ham qamab qo'ydi. Kalit. Voy sekin ol. Kalit ikinci qavatda o'ynay. Ha. Do'stlar, kalitni olib o'sha nima bu xonani ochishimiz kerak. Bu bizning uyimiz. Mana ochildi. Bu uyimiz. Yaxshi. Qo'shimizniki qaraganda yaxshi, o'chamiz, o'chib. Bu yerda yotishim kerak. Hop, chiqamiz. Demak, kalitni olishimiz kerak. U kelyapti. O'sha yerdan ikkinchi qavatga chiqish kerak. Avval kalitni topishimiz kerak. Bu yerda kiradigan joy bor. Voy voy. Voy. Salom. O, treniruvka yo'q. 1 2 1 2 1 2 1 2. Qochamiz, qochamiz. Voy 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 voy. Voy voy voy. Привет, сосед, я тебя люблю. Пожалуйста, пожалуйста. Юрин. Пошел нахуй. Юколе. Вы это вот он мой. Ты могу ногти? Мощина на хамщина хахайдин. Бэр, ки, уч, ту, пиш. Типа гем на мыс. Mana yaxshi joylashdim. Voy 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 voy. Yana bir marta. Endi bu yoqqa sakrash kerak. Voy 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 voy. O'tdik. Sakraymiz. Suxonaga kirish kerak. Nima bo'ldi? Qarabqalar kerak emas. Uy. Kartinkani olamiz. Ana do'stlar, kalit turibdi. O'sha kalitni olish kerak. Xo'p, buning uchun bizga birinchi navbatda shu xonaning kaliti kerak bo'ladi. O mana kalit. O
Açtık. Yine bitti kelet. Kelet tane kapış gerek. Yok, bu konanın kemaz. Kelitini aldım, yaramaz. O demek avtomobilin keliti, rahmat. Ne bu? Tam magnet ekan. Magnetni olamiz. Endi nima qilish mumkin? Uy. Uzun shuni olib turay degandim. Ular bu yerdan tekislash kerak. Hop, oldu. Rahmat qo'shni. Voy. Oho. Qayerda? Kerak emas. Mana oldi. Qoch, yugur. Zıq vardı bu qoşni. Nima? Yukol Osanım Başarengi Mana Rahmat bu arada Trinity of Pain'i kıl Oy ne ma Oy sakraşını Bapatan oğlamız. Bana klüç. Klüçlü hamı olduk. Koçamız. Demek bu klüç plan orkadaki şu. Şunu açışınız mümkün. Mana. Tepak ya. Oy. Oy. Yana miyamız. O zino oldu dostlar. Kes montajda tez açtırıcı olsun mümkün. Lekin kov vaxt getti bunu. Eplash uçun. Oy. Bu kerak emas. Kerak emas. O'zi bu nimaga kerak edi? Xo'p, kelitni olamiz. Uxlayapti. Uf! Epladik do'stlar. Qo'shnini yengdik. Bugungi video. Video davomi albatta chiqadi. Bugungi video yoqmasa like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib tashlang. Sizlar bilan Alisher edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.